Setkiyni жентра qilinganidan, puli arzonidan so'raganlarga kraskalarni qayerda buni? O'tbetlarda bor, motorlarda расход yo'q, a? Amerikaga faralari ham bor ekan, usti diskasi ham bor ekan. Ichki salonlarni ko'rsatamiz. Avtomat коробка. Tayyor aka, Nexia'ni puliga, qadrdonlar. Motor ходовойda umuman ishi yo'qmi, aka? Gennani chiqaradimi, chiqmaydimi? Gennani chiqaradi. Ega Andijanniki, просто учёты Toshkentda qolib ketgan. O'zi Andijonniki, propiska Toshkent. Voy, anaqa, Toshkentda ishlaganda qolib ketgan ekan. Puli nechi pul? Bo'ladigan qilib aytavering. Bu aka 4000 dan ozgina beramiz. 4000 dan ozgina o'tib berasiz, gennani chiqaradi. Yetmagan bank qo'laveradimi? Bersin. Nasiya savdo chiqaradimi, nasiya savdo? Bank chiqsa beraveramiz. Telefon raqamingiz? 90lik. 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 93. 93lik. 070. 070. 0381. 0381 ga telefon qilaverasizlar. Qadrdonlar, ulgurib qolinglar. 4000 dan o'tib beraman deyapti. Lacetti жентра qilingan, avtomat. Yangilik aksiya qilib 3800 dan o'tib beramiz. Bo'ladimi? 3800 dan. Ha, o'tirib. Bo'ldi aka, mana o'zi haqiqiy egasi kelib 3800 dollardan o'tib beraman deyapti. Tayyor жентра. Tezda bosib yuboringlar.